Dotsent Muxtorxon Mansurov nihoyatda istarasi issiq, nihoyatda dilkash chol. Shu qadar dilkashki, uni ko'rgan kishi har faslning o'z husn latofati bor degan gapni yil fasllari to'g'risidagina emas, umr fasllari to'g'risida ham aytsa bo'lar ekan deb qolardi. Uning bitta ikkita qora tuk chap berib qolgan oppoq soqali yopirmay, soqal ham odamga shuncha yarashadimi ya? Cholni bunchalik istarasi issiq, dilkash qilgan, soqolidan yurishigacha hamma narsasini, har bir harakati chiroyli, yoqimli qilib ko'rsatgan, ehtimol uning odamoxonligi ham bo'lsa. O'zi shunaqa bo'ladi-ku. Yaxshining yuzida zulik ham hol bo'lib ko'rinadi. Ammo lekin Muxtorxon domla nafsidan birgina odamning joni edi. Uning xushfe'lligi, to'porligi, mahallada katta kichik hamma bilan salomlashar, yosh bilan yosh, qari bilan qari bo'lib gaplashar, xursand kishi bilan chaqchaqlashib, xafa bilan dardlashar edi. Bu odam mahalla hayotiga har bir kishining diliga kirib, shu qadar singib ketgan ediki, ta'tilga yo xizmat safariga ketsa, butun mahalla huvullab qolganday bo'lar edi. Kunlardan bir kuni mahallada duv-duv gap bo'lib qoldi. Muxtorxon domla uylanarmishlar. Domla bundan 3 yil burun beva qolib, unga goh singlisi, goh uzatgan qizi qarab yurar edi. Uning niyatini eshitib, mahallada xursand bo'lmagan odam qolmadi. Hech kim qaragan chog'ida juftidan qolmasin. Osonmi, kishi nima bo'lishini biladi. Bosh yostiqqa tegishi bor, qari odamga mahram kerak. Hali hech kim ko'rmagan bo'lsa ham, Muxtorxon domla yoqtirgani uchun juda aqlli, tamizli ayol chiqishi muqarrar bo'lgan kelinni hamma g'oyibona yaxshi ko'rib qoldi. Mahallamizning toliyi bor ekan, deyishardi. Domla otaxonimiz edilar, kelinimiz bizga onaxon bo'ladilar. Mish-mish rost bo'lib chiqdi. Domla bozor qilishni, magazinga kirishni jinidan battar yomon ko'rar edi. Kimdir uni univermakda navbatda turganini ko'ribdi. Ertasiga choyxona oldidan chirmandagul doppi kiyib o'tdi. Mahalla faollari kengashib, mahalla nomidan yaxshiroq bir to'yona qiladigan bo'lishdi. Ularning fikricha bu narsa kuyovga ham, kelinga ham butun aholining hurmat va muhabbatini izhor qilish kerak edi. Shu orada domla qayoqqadir ketib, bir haftadan keyin paydo bo'ldi. Uning avtobusdan tushib kelayotganini ko'rgan choyxonadagi odamlar hang-mang bo'lib qolishdi. Chol ulg'ur soqolini, shunday chiroyli soqolini tag-tagi bilan qirdirib tashlabdi. Achinmagan, xafa bo'lmagan odam qolmadi. U biron yoqqa borib qaytganida choyxonaga kirmasdan, katta kichik bilan ko'rishib hol-ahvol so'ramasdan o'tmas edi. Hozir choyxonaga yaqinlashganida ko'chaning narigi yuziga o'tib oldi-yu, yerga qarab jadallagancha o'tdi ketdi. Uning o'zigagina emas, butun mahallaga fayz kirgizib turgan soqolini oldirgani, buning ustiga yana choyxonani chetlab o'tgani ba'zilarni tashvishga solib qo'ydi. Domlamizga nima bo'ldi ekan? Domlamiz nega bunaqa bo'lib qoldi ekan? Domlaga hech bir g'ubor qo'nishini istamagan boshqalar bu ikki gunohni bir-biriga yetkazib, buni oqlashga tirishdi. Domlamiz biron xayolga borib soqolini qirdirgani hozir pushaymon, uyalganidan bizga ro'para bo'lmadi.
Oradan ko'p o'tmay, choyxo'rlardan biri qiziq bir gap topib keldi. Bir yigit Domlani shaharning narigi chekkasidagi parkda ko'ribdi. Domla boshiga chamandagul do'ppi, egnida kalta va torshim, katak ko'ylak, yengini baland shimargan, bilagida kattakon tilla soat, o'zi yakka pivo ichib o'tirgan emish. Uning bunday odati yo'q edi. Shuning uchun yigit hayron bo'lib biroz qarab turibdi. Domla ikki shisha pivoni ustidan 100 gram aroqni bitta otib o'rnidan turdi-yu, gulchidan katta guldasta sotib olib, parkning orqasidagi jin ko'chaga kirib ketibdi. Bu gapni eshitib, odamlarning dami ichiga tushib ketdi. Ba'zi birovlarning ko'ngliga alla qanday jirkanch, domlaning shaniga hech to'g'ri kelmaydigan gaplar keldi. Shunda mahallaning qariyalaridan Karim ota hozir ba'zi birovlarning ko'ngliga kelgan gapdan ham xunukroq bir taxminni aytib qoldi. Xayr, ish qilib oxiri bahayr bo'lsin, dedi. Kelinimiz yoshga o'xshaydi. Qiz bo'lmasa deb qo'rqaman. Karim otaning bu taxmini domlaning keyingi vaqtlaridagi raftoriga qaraganda ehtimoldan uzoq bo'lmasa ham odamlarga qattiq malol keldi. Bir ikki kishi Karim otaning dilini og'ritdi. Biroq oradan ko'p o'tmay Karim otaning taxmini to'g'ri chiqib qoldi. Domla o'zining talabasi 20 yashar bir juvonga uylanayotgan emish degan gap tarqaldi. To'yga yaqin qolganda kelin ko'chaning boshidagi ateliyega ko'ylak buyurtma qilgani kelgan ekan. Nima bo'lib bundan xabar topgan ayollar ko'rgani borishdi. Kelin darhaqiqat yosh, lekin qiziqchilikka semirganday yum-yumaloq. Egnida yengsiz qizil ko'ylak, boshida popshakning tojiga o'xshagan qizil shlyapa. Qo'lidagi sumkasi, oyog'idagi poshnasi, bir qarish tuflisi ham qizil. Uni adovat va nafrat bilan boshdan oyoq kuzatgan ayollardan biri burilib ateliyadan chiqib ketar ekan, xorasqandga o'xshamay o'l dedi. Qarigan chog'ida xorasqan yalamay domla ham o'lsin dedi yana biri. Bu laqab darrov tarqalib ketdi. Domlaga qo'l urish bilan mahallaning fayzini o'g'irlagan, odamlarning dilini hamisha yoritib turadigan chiroqni so'ndirgan bu ayolni ko'rgan ham, ko'rmagan ham toshni teshadigan bir g'azab bilan yomon ko'rar edi. Bu g'azab odamlarning ko'nglidagi domlaga bo'lgan hurmat va muhabbat tuyg'usini chirita boshladi. Bora bora domla deganda odamlarning ko'ngliga g'ashlik tushadigan bo'lib qoldi. Domla shuni o'zi sezsa kerak, mumkin qadar odamlarning ko'ziga ko'rinmaslikka tirishadigan bo'ldi. To'y kelinnikida bo'lib o'tdi. Buni mahallada Karim otadan boshqa hech kim bilmay qoldi. Karim ota ham to'yga emas, kabob pishirib bergani chaqirilgan ekan. Bundan xabardor bo'lgan mahalla yoshlari uni hol joniga qo'ymay, choyxonaga olib chiqishdi va to'y qanday o'tganini gapirib berishga majbur qilishdi. Karim ota birovning sirini aytmayman deb avval tarxashlik qildi-yu, bir ikki savolga javob berganidan keyin qulfi dili ochilib ketdi. Ikki gapning birida peshanasiga urib, goh bo'g'ilib va goh qotib-qotib kulib, odamlarni kuldirib hikoya qildi. To'yga kelin tomonidan 50 ga yaqin, kuyov tomonidan 8 kishi aytilgan ekan. Ikkala tomondan hammasi bo'lib
11 kişi kelibdi. Bir dutorchi, ikki ashulachi va Karim ota ham shu hisobga kirar edi. Soat 6 ga belgilangan to'y soat 10 dan oshganda boshlanibdi. Kelin birpas boshiga oq ro'mol o'ranib o'tiribdi-yu, bir ikki ryumka ichgandan keyin alamiga chidolmay o'yinga tushibdi. Domla chapak chalibdi, ashullarga qo'shilibdi. "Ha, aytganday," dedi Karim ota piqillab kulib. "Domla sochlarini bo'yatibdilar. Azbaroyi xudo, kuya tushgan postakka o'xshaydi. Mayli, bo'yoq topilgan bo'lsa, bo'yasin, lekin shu bo'yoq bilan qilig'ini ham bo'yashga, sochiga mos qiliqlar qilishga urinsa, uncha yaxshi chiqmas ekan." Darhaqiqat domlaning fikr yodi o'zini iloji boricha yosh ko'rsatishda bo'lib qoldi. U nima qilsa, nima desa, shuni sirdan chiqarmas. Yosh ekanini ko'rsatish uchun qulay kelgan hech bir imkoniyatni qo'ldan bermas. Hali yoshsiz degan kishiga jonini, jahonini berishga tayyor edi. To'ydan keyin oradan bir oy o'tar o'tmas kelin g'alati bir dardga yo'liqdi. Ba'zan kechalari ha deb chuchkuradigan bo'lib qoldi. Shifokorga ko'ringan ekan, shifokor bu dardning davosi dengiz havosi debdi. Domla ertasiga ertalabdan idora yugurib soat 4 ga qolmasdan yo'llanma bilan poyezd biletini keltirib kelinga topshirdi. Kechqurun eshik oldida ko'kish taksi ko'ndalang bo'ldi. Domla kuni bo'yi yelib yugurib holdan toyganiga qaramay, ikkita og'ir chamadonni mashinaga o'zi olib chiqib va yukxonaga o'zi qo'li bilan joyladi. O'sha yengsiz qizil ko'ylagini, qizil shlyapasini kiyib hovlidan yana xorasqan bo'lib chiqqan kelinga mashinaning eshigini ochib berdi. Keyin chiqib yoniga o'tirdi. Mashina jo'nadi. Jo'nadi-yu, tezlab do'ngroq ko'prikdan o'tishda nima bo'lib, yukxonani qopqog'i bir ko'tarildi-da, boyagi ikki chamadon otilib chiqib, ikkala chamadon xuddi bir-biri bilan chopishganday irg'ishlab-irg'ishlab talay yergacha bordi-yu, biri yo'lning o'rtasida, ikkinchisi yo'lakchaga chiqib to'xtadi. Shofyor bundan kechroq xabardor bo'ldi shekilli. Mashina 40-50 qadam narida to'xtadi. Mashina to'xtashi bilan domla eshikdan otilib chiqdi. Chamadonlarga otilib yugurdi-da va ketidan chopgan shofyor choyxonadan yugurib tushgan 3-4 kishining ko'magini rad qilib, har birini bir odam zo'rga ko'taradigan ikki chamadonni o'zi yakka ko'tardi va mashinaga tomon yurdi. Bu yarim yo'lgacha chamadonlarni ozod ko'tarib, bardam qadam tashlab bordi-yu, undan nari rangi oqarib, tizzalari qaltirab, tentiray boshladi. Shundoq bo'lsa ham nomus kuchi bir iloj qilib mashinaga yetib bordi. Chamadonlarni qo'ydi-yu, birdan ko'zlarini ishqalab mashinaga kirib ketdi. Shofyor chamadonlarni yaxshilab joyladi. Mashina qo'zg'aldi. Qo'zg'aldi-yu, 15 qadam yurmasdan birdan eshigi ochildi. Qorasqan dodlaganicha o'zini yerga otib, 2-3 dumalab ketdi. Odam yig'ildi. Qorasqanni ko'tarib olishdi. Qorasqan gapira olmas, dir-dir titrab, kishnaganday bir tovush chiqarar va qo'li bilan mashinani ko'rsatar edi. Bir necha kishi mashinaga tomon yugurdi. Shofyor qo'rqib, nima bo'lganiga tushuna olmay, bir chekkada turar edi. Odamlar
mashinani ochib qarasa, Domla o'lib qolibdi. Ertasiga Domlani ko'mish marosimi bo'ldi. Marosimga mahalladan odam ko'p qatnashmadi. Aftidan Domla ko'p odamlarning qalbida bundan bir oy burun o'lgan. Ko'plab o'sha to'yni Domlaning janozasi hisoblashgan edi.